Selamun aleyküm dostlar, sınavına yenemeyen Serdar Bey Mahmud'um. Bu video blogumda konuştum yandım, bana hayat da korsanlar. Korup durganize dostlar, Kiraz Kulturdayamız. 3000 Kiraz Kulturdu, yangı Targoğlu Semderine harika olup geldik. Bunu kendi işleş imkanetlerini sizlerge Özbekan'a ravaşta düşündürmemiz. Dostlar, sizlerge videomuz yok adına unutmamız. Her zaman gibi videolarımızı kodrak kodlaşmazsanız da like bastırın. Hem de komentarıya o fikirlerinizi bilip koyarın dostlar. Görüp durganingizdek dostlar, qo'limda Kiraz Scooter yangi. Ot endi eski bo'ldi, nima yangi bo'lsa chiqdik, oyog'imizlari chiqqan. Videomizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa, uzr so'raymiz. Nimagaki ozgina shovqin. Ham operatorimiz yangi. Do'stlar, buni sizlarga tushuntirib o'tsam, Kiraz Scooter ikkita oyog'i bor, bilasizlar, har doimida muvozanatni saqlagan holatda yuradi. Oldinga ozgina tushsak, ya'ni oldinga egilsak yoki orqaga egilsak, qaysi tomonga harakatlanayotgan bo'lsa, o'sha tarafga qarab harakatlanadi. Aylanish chastotalari hamma yo'l 360 gradus berilgan. Oldinga shunday tushsak, oldinga. Tezlikni oshirmoqchi bo'lsangiz, do'stlar, oldinga qattiqroq. Orqaga bo'lsa, shu orqaga naboratda endi. Taqir buqur yoki boshqa bir yo'llarda, tekis yo'llardan yoki taqir buqur yo'llarga o'tmoqchi bo'lganda, ya'ni mashinada ham xuddi skor bo'lganda ham, ya'ni skorni almashtirib, o'zimizni xotimizga binoan skorni almashtiramiz, do'stlar. Xuddi shunday qilib boshqa harakat qilamiz. Do'stlar, Kiraz Scooter ichida qanday boshqariladi? O'zi ham yuraveradiku, to'ksiz, zaryadsiz yuraveradi degan savollar bo'ladi. Yo'q, to'ksiz yurmaydi. Boshqaruv, ya'ni giroskop degan ichida kichkina mittagina narsasi bor, boshqaruv, ya'ni boshqaruv punkti. Shu narsa zaryadlashga ega. Shu, ya'ni bu telefonlar o'zida ham bilamiz, telefonda o'yin o'ynaymiz, mashina o'yin, shunaqa o'yinlarda aqa-baqa qilsangiz, ya'ni hozirgi simulyator o'yinlar bo'ladi. Shu o'yinlarda o'zini xususiyatini ko'rsatadi shu narsada. Bunda ham xuddi shu narsa mana joyda joylashgan. I akkumulyator ko'rsatkichlari hamda svita musikalar. Ko'rib turganingizdek, saka diskalar ham zamonaviy tarzda, zaryadli joy hamda o'zida bluetooth kolonkalar joylashgan. Bluetooth holatda telefonni ulangan holatda xohlagan bir musiqani yoki ijro ettirib ketish mumkin, do'stlar. Buning zaryadiga keladigan bo'lsak, zaryadi 15 km soatga yetadigan. Endi hali to'liq sinaganimiz yo'q, lekin kecha minib ko'rgan paytimizda 4 soatdan oshiqqa yetdi. 4 soatdan oshiqqa, bu normal degani. Zaryad to'ldirishga kelsak, keladigan bo'lsak, do'stlar, 2-3 soatda to'ladi zaryadi. Yaxshi narsa. Sizlarga ham olishni maslahat beraman. Narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, buning narxi salkam 8000 rublga tushdi. Endi O'zbekistonda o'zlari hozir bilasizlar, dollarlar hozirgi kunda mana bugun 31-mart 2020-yil qanday holat bo'lsa, endi oshyapti, bilamiz dollarlar. Unga dollarga rubl tushadigan bo'lsa, juda qimmatlashib ketadi. Do'stlar, xarot shunaqa gaplar, buni endi pat muzika orqali menda sizlarga ko'rsatib beraman. Sizlarga yoqadigan bo'lsa, har doimgidek. Endi do'stlar, buni yoqadigan bo'lsak, mana zaryadlash, quvvatlash joyi hamda uni oldida yog'ish, ya'ni pitanya knopkasi o'chirib yog'ish. Buni do'stlar yoqamiz. Ustroystvo Bluetooth готово к соединению. Яны бу учуш соединение Bluetooth установлено. Учуш үчүн таяр, ханда уланган телефоныңызга Bluetooth уланган эди. Достор силерге фатмутки аркалы көрсөтөмүн, яны фатмутки мунун чекалары менен. Болот. Биринчи орунда оң аяк коёбуз. Албатта. Muvozanat saqlagan holatda tezlikda chap oyoqqa bo'lamiz, do'stlar. Shu holatda oyoqlarimiz markazlashgan holatda joylashgan bo'lishi kerak. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, mana har taraflama markaz holatda oyoq tutib, mana shu holatda oyog'imiz markazlashgan holatda turibdi. Endi biz mana oldinga qarab yuryapmiz. Do'stlar, oldinga qarab. Ozgina egilganman, ko'ryapsizlar, do'stlar. Orqaga yuryapman, do'stlar, mana. Arqaga, o'ngga, chapga aylanib ko'ramiz. Xuddi shu holatda o'z blogimizni davom ettiramiz, do'stlar.
Endi farkimizga ketadi do'stlar, ko'ramiz. Bu narsa tayanchsiz chiqa olishi qiyin. Yo'q, chiqa olmaydi. Tepadan pastga tusha oladi, lekin tepaga qarab chiqishi juda qiyin masala. Oldida tayanch bo'lish kerak buning uchun. Ujana ko'tara olish kerak. Sarvar Bek Mahmud bo'ldim. Videosiga like bosishni unutmang. Hadam yuring.